Давай, ketdi. Endi arrada. Voy onasini emsin. Qaranglar akalar, уже dami ketdi. Ko'rsanglar bo'ladi. Bunaqa eksperiment O'zbekistonda bo'lmagan. Xullas, sizlarni ham balloninglar xuddi shunaqa holatga kelib qolgan bo'lsa, umuman muammo qilmanglar. Armada Motors kelsanglar, xudo xolasa skuterni hamma zapchasini topsanglar bo'ladi. Mana bu yoqda harbiy ballonlarni katta assortimentda olib kelib qo'yganmiz mana. Harbiy ballon birga bir 130 ga 90 10 razmerda bo'ladi. Xuddi shunaqa holatga kelib titilib ketgan bo'lsa, yengil mana yangi qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Shunaqa zapchaslar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Donaga ham, optimga ham xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib beramiz. И O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlarimiz ham bor. Ushbu zapchaslarni ham naqd pulga, ham Uzum marketdan bo'lib to'lashga ham olsanglar bo'ladi. Videoga like bosib, shunaqa zapchas qidirib yurgan tanishlarga videoni yuborib qo'yinglar.